Surxondaryo viloyati huquq tartibot organlari xodimlari tomonidan Sho'rchi tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida katta miqdordagi giyohvandlik moddasining savdosiga chek qo'yildi. Denovlik fuqaro opi giyohvand moddasini 7000 AQSh dollariga sotayotgan paytda daliliy ashyo bilan qo'lga olindi. Tezkor tadbirda ushbu fuqaroning yonidan olingan rangsiz polietilen paketga o'ralgan to'q malla rangli o'tkir kitli modda hodisa joyida xolislar ishtirokida elektron tarozida o'lchab ko'rilganda 970 gram OP ekanligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan tezkor surishtiruv ishlari davom ettirilganda fuqaro giyohvand moddani Tojikiston Respublikasi fuqarosidan 4500 dollarga sotib olganligini ma'lum qilgan. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Thank you.